Başladık mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Ve ba'd. Aziz kadırdallar, tahminen bir yıl oldu mu? 6 ay, 7 ay oldu. 7 ay aldın, esilerde bolsa, Andijonda sahavat, muruvat guruhumuzni fundamenti boshlaganidan bir video qilgan edik. O'sha videoni hozir 6 oydan 7 oydan keyingi natijasi mana hozir. Ya'ni ko'rsatsangiz 1 2 3 4 5 5 etaj, oxirgisi 6. 6 etaj. 1 2 3 4 5 6. 6 etaj bino ko'tarilib, tomini yopishga kep qoldi. Alhamdulillah bu birodarlarimizni qilayotgan sayi harakatlari ancha samara bergan. Faqat bitta muammo bor. Ba'zi odamlarni xayriya saxovat masalasida noto'g'ri tasarrufi orqali ko'p saxovat pesha birodarlarimiz orasida shubhali mavzular aylanib qopti. O'shaning uchun bularga nisbatan biroz xayriya kamayib qopti. Ustalarimizning haqlari bor. Tepasini yopib olishimiz kerak. Endi deyarli bitgan. Faqat shu tepasini yopib atroflariga ya'ni yana ozgina harakat qilinsa bitadi, birodarlar. Shu muruvvat guruhimizni sayyi harakatlarini qo'llab-quvvatlasak yaxshi bo'lardi. Yetimlarga hozir nechta bo'ldi deyapti hammasi? 30 ta bo'ldi. 30 ta xonadon. Podval ham alohida? Alohida podval. Podvalga o'quv kurslari, tillar shunaqa narsa qilinardi. Podvalga 30 ta chakma shunday qo'yib trikotajchilik qilmoqchimiz. Shu 30 ta ayolni ishga olib. Ha, o'zi ishlaydi. Ha, o'zi ishlaydi. Podvalda ishlaydi, uyda yashaydi. Mashaalloh. Shunaqa ajoyib bir rejalar bor. Bu hokimiyat tomonidan tashlandiq bo'lgan joy edi, berilgan bularga va mana hozir ko'rkam bir bino qatroslab turibdi. Birodarlar, shu masalada yordamlashsak. Hozir men inshaalloh videoni tagiga rekvizitlarni, boshqa narsalarni tashlayman, telefon nomerlar. Uzoqda yurgan birodarlarimiz, Andijonni o'zidagi saxovat pishalar, Andijon xalqini bunday masalalarda peshqadamligini bilamiz. Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Birodarlarimizni ishlariga hissa qo'shaylik. Yetimga saflangan mablag' zoya ketmaydi inshaalloh. O'rniga ketiladigan narsa saflanadigan. Xayriya guruhlari ko'p, lekin Andijonda boshqa joylarda mana shu muruvvat guruhini doim biz misol keltiramiz. Xolis, pokiza insonlar, o'zlarini tijoratlari, bizneslari bor va bu ishga ko'p saxovat peshalarini yig'ib urinishyapti. Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin, saflagan pullarimizni ajrini dunyo oxiratda ham bersin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.